Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, vatandoshlar. Siz uy remontlari kanalidasiz. Agar sizga shunaqa remontlar yoqsa, kanalimga obuna bo'lib, videolarimiz yoqsa, albatta klass bosib podashga qo'yasizlar. Hozirgi kunda mana shu balkonda ishini qilyapmiz. Mana o'sha stenalarni tiplit qilib bo'ldik. Mayaklarni qo'ydik. Xudo xolisa bugun erta stenalar tayyor bo'ladi. Balkonni hozirgi ahvolini ko'rib turibsiz. Hozirgi ahvoli mana shu. Xudo xolisa bitgandan keyin yana bir videorolik qilamiz. Xudo xolisa bir haftalardan keyin ko'rib o'zlaringiz baho berasizlar. Kanalimizga albatta obuna bo'ling va like bosishni unutmang. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha xayr.